Ayol nikiyam, erkek nikiyam bo'lishi mumkin. Hatto yosh bolanikiga ham o'xshaydi. Ovoz maxsus programma orqali o'zgartirilgan. Endi bunaqa narsalarni sen yaxshi tushunasan. Menga mana shu odamning haqiqiy ovozi kerak. Xo'sh, iplolasanmi? Qudrat, kasalxonangni qo'y. Nima muolaja bo'lsa, shu uyda qila qol. Xo'p degin, Qudratjon. Qiziqmisiz, Ikrom aka? Sizdan nimani yashiramiz? Bilmadim. Lekin negadir Zubayda opang ham, Rano xola ham menga Maftuna opaning telefon raqamini bermayapti. A senda bor-ku? Otaq, menga qo'ng'iroq qilishdi. Tungi soat 12 da uyimning yonida o'tadigan anhorni ko'prigini ostiga pulni qo'yib ketishim kerak ekan. Har bir odamga xatolarini to'g'rilash imkoni berilgan. To'g'ri. Lekin dadang bilan ammangga emas. Ular hech qachon xatolarini o'ylashmaydi. Xo'p. Tan olaman. Shokir akani kelini bilan nevarasini men o'g'irlatdim. Bo'ldimi? Ko'ngling joyiga tushdimi? Nima uchun? Shokir aka sizga nima yomonlik qilgandi? Nima uchun? Keyingi paytlarda ishlarim orqaga keta boshladi. Daromad xarajatlarimni qoplamay qo'ydi. Bu yoqda xotinimning nag'malari, chet ellarga sayohat, qimmat-qimmat mashinalar, tilla taqinchoqlar padariga minglanadi. Alamingizni ustozingizdan olmoqchi bo'ldingizmi? Ha. Ustoz auksionda yutib chiqqandan keyin alamim battar kuchaydi. Nima uchun endi omad qushi faqat uni yelkasiga qo'nishi kerak? Menchi? Men undan qayerim kam? Shundan keyin reja tuzdim. Shokir akani kelini bilan nevarasini o'g'irladim. Avval ustozga Sarvar Naidor qilib ko'rsatdim. Keyin esa Sodiqni. Xo'sh. Shokir amaki yolg'oningizga ishondimi? Maftuna bilan Akmaljonni Sodiq o'g'irlaganiga ishontirdim. Agar sen aralashmaganingda hozir 100 ming dollar pul qo'limga tushgan bo'lardi. Bilasanmi, 100 ming dollar. Shokir amaki ayoli va o'g'lidan judo bo'lgani kammidi? Yaqinlarini o'g'irlab, ustozingizga qanchalik azob berganingizni bilasizmi?
Opa, bir narsaga hech ham tushunmayapman. Shokromaki nima uchun militsiyaga xabar bermayapti? Shokromaki militsiyani aralashtirmaymiz debdi-ku. Ularga baribir. Chunki Maftun opam ularga hech kim emas. Sekiro opa. Shuning uchun gapiraveradi. Opa, bu nima deganingiz? Maftun opam kelinlari-ku. Kelinlari edi. Farhod aka olamdan o'tdi. Endi Maftun opam Shokrom akaga kim? Hech kim. Akmaljon-chi, u ham hech kimmi? To'g'ri. Akmaljon uni nevarasi. Lekin nima uchun Shokrom aka hech narsa qilmayapti? Militsiyaga xabar bermayapti. O'zi ularni qutqarmayapti. Maqsadi nima uni? Nima? Bola. Shokir amakingni maqsadi Akmaljon bilan opayni qutqarish. Boshqa hech narsa emas. Oyi. Xo'p. Endi nima qilmoqchisan? Militsiyaga xabar berasanmi? Yo'q. Xabar bermayman. Nima uchun? Sen menga achinyapsanmi? Sizga zarracha ham achinayotganim yo'q. Bilasizmi? Men siz haqingizda surishtirdim. 7 yil deganda farzandli bo'psiz. Onangiz og'ir kasal, davolayotgan ekansiz. Agar siz qamalib ketsangiz, bolangiz yetim, onangiz qarovsiz qoladi. Men sizga emas, ularga achinyapman. Hozir meni Maftun opa bilan Akmaljonni oldiga olib borasiz. Ularni eson-omon uyiga qaytarish kerak. Keyinchi. Keyin men nima qilaman? Siz tavba qiling. Gunohlaringizni kechirishini Allohdan so'rang. Xavotir olmang. O'rtamizda bo'lgan gaplarni hech kimga aytmayman. Hatto Shokir amakiga ham. Xo'sh, ketdikmi? Qizim. Qizingiz onasi bilan meni restoranimda ovqatlanib o'tirishibdi. Ulardan xavotir olmang. Qani yuring. Xudo xohlasa, Maftun opang bugun uyga qaytadi. Hamma narsadan xabaringiz bor ekanda, oyi? Xabarim bor. Biz esa Maftun opaning Samarqandga ketganiga ishondingiz deb yuribmiz. Maftunaga bir kor hol bo'lgan kuni yo'q. Yuragim sezgandi. Yuragim aldamaydi, bolam. Shokrom akadan hammasini eshitdim, bolam. Bila turib, mendan yashirdinglar deb bizni xafa bo'lmang, oyi. Atay sizga aytmadik. Bolam. Bilaman. Sizlar meni ayadinglar. Sizlardan xafa emasman, bolam.
Oyi, Maftun opamni sog'inib ketdim. Jon bolam, bo'ldi yig'lama. Ko'z yoshi ayollarda ojizligi. Biz kuchlimiz. Biz kuchli bo'lishga majburmiz, bolam. Birgalikda yengamiz, bo'ldi. Yig'lamaymiz. Opang uchun duo qilamiz, bolam. Hammasini birgalikda yengamiz. O'zingni qo'lga ol. Ko'z yoshingni art, bolam. Bo'ldi qil. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qornim ochdi, oyi. Bir pas sabr qilgin, bolam. Hozir olib kelishsa kerak. Hozir kelining bilan nevarangni uyga qaytaraman. Onasi, sen xotirjam bo'l. Eshitaman. Assalomu alaykum, bobojon. Akmalcan, sen misin bolam? Qan babam, men ma. Canım bolam. Umring uzoq bo'lsin sen. Ovozingni eshitib juda xursand bo'ldim. Men seni juda ham sog'indim. Men ham sizni sog'indim. Nima yig'layapsizmi, babam? Yo'q, yo'q. Yig'layotganim yo'q. Sevinganimdan bolam. Oying yoningdan bolam? Oying yaxshimi? Yaxshilar. Yonimda o'tiribdilar. Telefonni berchi bolam. Hozir. Mana oyijon, bobam so'rayaptilar. Assalomu alaykum dadajon. Qizim, qayerdasizlar? Sizlarga hech narsa qilishmadimmi? Yaxshimiz dadajon. Xavotir olmang. Akmaljon ham yaxshi. Xotirjam bo'linglar bolam. Yana biroz sabr qilinglar. Hozir ularga pulni olib borib beraman. Keyin sizlarni qo'yib yuborishadi. Yo'q, yo'q dada. Eshitaman, eshitaman bolam. Hech kimga pul berishingiz shart emas.
Qanaqasiga? Bizni Bekzod qutqardilar. Bekzod? Ha. Bekzod. Bizdan xavotir olmang dadajon. Biz hozir uyga qaytyapmiz. Yaqin qoldik. Rostdanmi? Rost aytyapsanmi qizim? Uyga qaytyapsizlarmi? Ha, dadajon, uyga qaytyapmiz. Bizdan xavotir olmang. O'zingizga shukr. O'zingizga shukr. Alo. Mahliyo, yaxshimisiz? Yaxshi, qayerdasiz, Bekzod aka? Yo'ldaman. Maftun opa bilan Akmaljonni uyga olib ketyapman. Voy, rostdanmi? Ularni topdingizmi? Akmaljon kelasini qutqardingizmi? Aldim yaxshi. Ha, topdim. Siz yig'lamasangiz-chi? Yig'lasangiz, xuni bo'lib ketasiz. Ajab bo'pti, xo'pmi? Hozirlashdim. Opamga bering telefonni. Xo'p, mana hozir. Mana, sizdan so'rayapti. Alo, Mahliyo? Alo, opa. Assalomu alaykum. Yaxshimisan, yig'loqqi? Sog'inib ketdim siz, opa. Yaxshimisiz? Oy. Va alaykum assalom. Nimaga yig'laysan, tentakvoy? Endi hammasi ortda qoldi. Singlim yig'lamagin. Biz uyga qaytyapmiz Akmaljon bilan. Rostdan uyga qaytyapsizlarmi? Ha? Rostdan. Qo'rqib ketdim, opa. Nima deysan, Mahliyo? Opa, uydamisiz? Yarim tunda uyda bo'lmay qayerda bo'laman? Opa, Bekzod aka Maftuna opam bilan Akmaljonni qutqaribdi. Nima? Rostdanmi? Ha, hozir Shokir akani uyga kelayotgan ekanlar. Maftuna opam topilibdimi? Ha, topilibdi, opa. Opa, nima dedingiz, Mahliyo nima dedi? Maftuna opam topilibdi. Maftuna opam topilibdimi? Topilibdi. Ay, yaxshi bo'pti. Hozir Bekzod ularni uyga olib borib qo'yayotgan ekan. Oyim, ey Alloh, o'zingga shukr. Yaratgan. Alhamdulillah. Bobojon? Thank you.
menga qarab Behzod. Kelinim bilan nevaramni qanday qilib qutqarding? Shunaqa ishlar bilan shug'ullanadigan bir tanishim bor. Undan yordam so'radim. Ularni tashlandiq imorat yerto'lasida saqlanishayotganini bilib, xila ishlatishga to'g'ri keldi. Ovoz kuchaytirgich bilan men uchastka noziriman. Yaxshilikcha taslim bo'linglar, bo'lmasa qo'lga olish guruhini chaqiraman dedim. Uydan ikkita barzanga chiqib qochib ketdi. Xullas, biroz kutib turib, ichkariga kirdim. Ular shoshgandan yer to'la kaltini ham tashlab ketishibdi. Shunaqa gaplar. Men sendan jon qarzman. Albatta qarzdor bo'lasiz-da. To'yimda aziz mehmonim bo'lsangiz, qarzingizni uzgan bo'lasiz. Rahmat senga, albatta bo'laman. Rahmat. Xo'p, unda menga ruxsat. Mayli. Mayli. Sog' bo'ling. Xo'p. Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom. Zumrat bilan gaplashdingmi? Qo'ng'iroq qildim. Ko'tarmayapti. Uxlayotgan bo'lsa kerak-da. Bu kechda kelin olganimdan keyin ham supurgi qo'limdan tushmaydiganga o'xshaydi, a? Oyi, iltimos. Nima oyi? Senga Zumrat haqida faqat yaxshi gap bo'lsa, a? Salgina yomon gapirsa, senga yoqmaydi. Halitdan shunaqasan. To'ydan keyin yelkangga chiqarib olasanmi? Oyi, yana boshlayapsizmi? Mayli. Aytgancha, dadangni qidiryapsanmi? Yana nima qilmoqchisiz, oyi? Shuncha yildan keyin uyga qaytarmoqchimisiz? Endi dadangga meni uyimda nima bor? Unda nega uni qidirib topishimiz deyapsiz? Burchini bajarsin. Tez orada to'y qilamiz. Otaligini qilsin. To'yga xarajatlarini ko'tarsin. Bolalardan tiriklayin voz kechgan odam to'y xarajatlarini ko'taradi deb o'ylaysizmi? Qiziq gaplarni gapirasiz-da. Sen dadangni qidirib top. Qolgani men ishim. Tushundingmi? Tushundim. Bo'pti oyi men. Hay. Ana keldi. Ana keldi. Kim? Keldi. Keldi. Oyi, yana nima bo'ldi? Yana boshlandimi? Keldi. Kim? Keldi. Ana keldi. Hech kim yo'q bu yerda. Yo'q, keldi qara. Oyi, bo'ldi. Oyi, o'zingiz bosing. Oyijon, o'zingiz bosing dedim. Ana keldi. Keldi. Oyijon. Keldi. Oyi, bo'ldi. Ertalabdan qayerga ketdingiz o'zi? Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom o'g'lim. Yaxshi yotib turdingmi? Xudoga shukr.
Ertalabdan qayerga borib kelyapsiz? Ertalab piyoda yurish foydali degandik. Mana sayr qilib kelyapman. Ishonsang, tong bunchalik go'zal bo'ladi deb o'ylamagandim. Hali siz bilan ko'p sayr qilamiz. Xudo xolasa siz, men, keliningiz, nevaralaringiz bilan birga sayr qilamiz. İnşallah, ilohim aytganing kelsin. Hozir. Zubayda. Alo? Alo. Yaxshimisiz Zubayda? Qudrat aka Maftun opam bilan Akmaljonni qutqarishdi. Nima? Ikkovsi ham sog'omonmi? Ha, yaxshi, sog'-salomat. Ikkalasi ham yaxshi. Xudoga shukr. Ha, Maftunaga salom deb qo'ying. Mayli, xo'p. Mayli, ko'rishguncha. Yaxshi xabar dedi. Maftuna bilan Akmaljonni qutqarishibdi. Ey Xudoga shukr. Akamning yelkasidan tog' ag'darilibdi. Ko'rgan kechirgani shu bo'lsin. Yuring, ichkari kiraylik, nonushta qilamiz. Mayli, yur. Bolam, bir maslahatli ish bor. Aytingchi, dada. Zubayda bilan bir-biringni yoqtirasan. 5 kunim bormi, yo'qmi? Men ham kelinni xizmatini ko'rishni istayman. Uylanishing kerak, o'g'lim. Uylanaman, dada. Xabaringiz bor, ammam to'y boshlab qo'yganlar. Abrorni to'yi o'tsin, keyin Zubaydaga sovchi qo'yamiz. Ma'qulmi? Ha, ma'qul. Siz o'tirib turing. Men nonushta tayyorlab beraman. Qani? Boya sutchi xola sut olib kelgandi. Qaynatib beraymi? Dada? Dada! Ko'zingizni oching, dada! Eshitaman aka. Do'kondamisan, Shuhrat? Ha, do'kondaman. Tinchlikmi? Oyimi kasal yana xuruj qildi. Anchadan beri bunaqa bo'lmayotdi. Hozir o'zlariga keldilarmi? Ha. Dam olyaptilar. Aka. Biz doim ularning yonlarida bo'la olmaymiz. Kasalxonaga yotqizish kerak oyimi. Mayli, albatta kasalxonaga yotqizamiz. Lekin keyinroq. Nima uchun keyinroq aka? Nega hozir emas? Shuhrat, to'y boshlab qo'yganmiz. To'y o'tguncha oyimni kasalxonaga olib borib qo'ya olmayman. Aka, sizga to'y kerakmi yo oyimni sog'ligimi? Nima, meni bemehrga chiqaryapsanmi? Agar oyim yotib davolanaman desalar, bugun oqa boraman. Lekin oyim o'zlari buni xohlamayaptilar-ku. Ularni ko'ndira olasanmi? Yo'q. Ana. Qo'lingdan kelmasa, unda bunaqa katta gapirmagin, xo'pmi? Lekin aka, haligi Qudrat, kasallikning og'ir fazasi boshlandi. Tezda agar sog'lom jigar ko'chirib o'tkazmasak, dadaning ahvoli yanada og'irlashadi. Jigar ko'chirib o'tkazishni kutib, navbatda turganlar qancha? Qachon dadamga navbat keladi-yu? Boshim qotib qoldi, ustoz. Dori darmon bilan dadaning ahvolini biroz yaxshilashimiz mumkin. Lekin o'zing bilasan, bu vaqtincha.
Siz menga dadanga oddiy bemor sifatida qarashing kerak degandingiz. Bu ish qo'limdan kelmas ekan. Tushunaman bolam, tushunaman. Sen qo'lingdan keladigan ishni qila olasan xolos. Qo'lingdan kelmaydigani uchun o'zingni ayblama. Dadam azoblanyapti. Men esa qo'limdan hech nima kelmayapti. Qudrat. Hammamiz ham o'zimiz uchun berilgan umrni yashaymiz. Bundan ortig'ini hech kim yasha olmagan, yashamagan. Mayli. Rahmat ustoz. Eshitaman. Haligi Shokir aka, yoningizga odam kelibdi. Kim ekan? Sarvar Azimov. Nima qilay? Ichkariga kirgizaymi? Mayli kirsin. Hop bo'ladi. Mumkinmi Shokir aka? Assalomu alaykum. Mumkinmi? Ke. Va alaykum assalom. Ke o'tir. Xo'sh. Nimaga kelding? Shunchaki sizni ko'rgani keldim. Ahvolingiz yaxshimi? Maqsadga o't. Mendan nima istaysan? Hech narsa. Eshitishimcha, keliningiz bilan nevarangizni o'g'irlab ketishibdi. Siz esa mendan gumon qilganmisiz? Shu gaplar rostmi? Rost. Sendan gumon qilgandim. Chunki seni feeling qanaqaligini bilaman. To'g'ri. Qo'yday yuvosh odam emasmiz. Lekin men haqimda yurgan gap-so'zlar yolg'on. Hattoki hamkorimni 9-chi qavatdan itarib yuborganim ham g'irt tuhmat. Tuhmat? Ha. Nima? Hamkoring 9-chi qavatdan o'zi yiqildimi? U o'z joniga qasd qilgan. Qimorda bor puliga qo'shib xotinini ham tikib yorgandan keyin nima qilsin? Bu yerda men aybim yo'q. O'ziga o'zi qildi aka u. Bunda men aybim yo'q. Savdo markazidan voz kechganimni eshitib ustimdan kulgani keldingmi? O'zim ham shunaqa desiz kerak deb o'ylagandim aka. Lekin yo'q. Ustingizdan kulgani kelmadim. Meni maqsadim boshqa. Men sizga tushuna olmay qoldim, Qudrat aka. O'zingiz doktorsiz. Meni tushunishingiz shart emas. Iltimos, aytganlarimni qiling.
Men bosh vrachni ruxsatsiz bu ishni qila olmayman. Alo. Alo. Eshitaman? Shokir amaking men. Qayerdasan, Begzod? Assalomu alaykum, Shokir amaki. Va alaykum assalom. Yo'ldaman. Ha. His hayajonga berilishga seni haqqing yo'q. To'g'ri, doktorman. Lekin avvalo men farzandman. Dadam meni o'qitdilar, voyaga yetkazdilar, odam qildilar. Farzandni dunyoga keltirish, yaxshi tarbiya berish bu ota-onaning burchi. Kechagina sendan bir umr qarzdorman degandingiz. Bugun meni siquvga olyapsiz. Ochiqini aytavering. Mendan gumon qilyapsizmi? Savolimga javob bermading. Yaqinlarimni kim o'g'irladi? Bu senga g'alati tuyulmayaptimi? Yo'q. G'alati tuyulgani yo'q. Yaxshi qoling. Menga esa shubhali tuyulyapti.